Bu g'oyalar, yangiliklar mamlakatning rivojlanish darajasini belgilaydi. Asosiysi hayot tarzimizni yaxshilashga, yengillashtirishga xizmat qiladi. Namangan davlat universitetida yana bir yangi loyihaga qo'l urildi. Tadqiqotchilar tomonidan ko'zi ojizlar uchun innovatsion relyefli xarita yaratildi. Bu haqda muxbirimiz jonli ulanish orqali xabar beradi. Rahmat studiya. Ayni paytda tasvirda ko'rib turganingiz O'zbekistonning innovatsion relyefli xaritasi. Buning o'ziga xos jihatlari, afzalliklari bor. Xususan, aynan ko'zida, ko'rishda muammosi bor bo'lgan shaxslar ushbu xaritani ushlagan holda hududlarning relyefini his qilishlari mumkin. Va mazkur xaritada joylashtirilgan ovoz moslamalari esa har bir hudud haqida mukammal audio ma'lumot berish huquqiga imkoniyatiga ega. Asosiysi endilikda O'zbekistonning innovatsion relyefli xaritasi ishlab chiqish mumkin va buning uchun Respublika innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan mablag' ajratildi. Ko'rib turganingizdek, 3D printer yordamida ayni paytda xaritaning asl nusxasi, sifatli nusxalari ishlab chiqarish jarayonlari davom etmoqda. Nechtagacha mana shunday relyefli xaritalar ishlab chiqariladi? Iste'molchilarga qachon yetib boradi? Va birgina xaritaning narxi qancha? Mana shu kabi savollarga Namangan Davlat Universitetining 4-chi bosqich talabasi, ishlab chiqarish loyihasi rahbari Mavlonbek Ahmadjonov to'xtalib o'tadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ushbu loyihamiz 2021-yil Innovatsiya rivojlanish vazirligi tomonidan o'tkazilgan bo'lajak olim tanlovida g'olib deb topildi hamda 98 million so'mlik mablag' bilan moliyalashtirildi. Ushbu loyiha davomida shunday innovatsion relyefli xaritalardan jami 120 ta yasash hamda iste'molchiga yetkazilish rejalashtirilgan. Innovatsion relyefli xaritani asosiy yutug'i shundaki, bunda imkoniyati cheklangan o'quvchi o'zini sezish, his qilish, eshitish orqali ma'lumotlarni qabul qilishi hamda darsni yaxshi tushunishi mumkin. Hamda ushbu innovatsion relyefli xaritada berilgan ma'lumotlarni yangilab turish imkoniyati ham mavjud. Ushbu loyihamizni 2022-2023 yil o'quv yilining boshlariga yetkazib berish, iste'molchilarga yetkazib berish ko'zda tutilgan. Asosiy iste'molchilarimiz imkoniyati cheklangan maktablar hamda umumiy o'rta ta'lim maktablari hisoblanadi. Bitta innovatsion relyefli xaritamizni umumiy tan narxi 1 million so'm atrofiga borib taqaladi. Rahmat. Albatta, mana shunday nazariyani amaliyot bilan birgalikda uyg'unlikda olib borish har doim samarali natijalarni bergan. Xususan Namangan Davlat Universitetida bugungi kunda 16%ga yaqin talabalar o'zlari tanlagan yo'nalishlarda, darsdan bo'sh vaqtlarda ish bilan ta'minlanganlar va bu jarayon davom etmoqda. Aynan mana shu loyiha doirasida ham bir necha talabalar ishlashyapti, maosh olishyapti. Bu haqda to'liq ma'lumotni geografiya kafedrasi katta o'qituvchisi Iqboljon Solih berib o'tadilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri aytasiz. Hammamizga ma'lumki, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonidan joriy yil 4 mart kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida O'zbekistonda oliy ta'lim muassasasi talabalari yoshlarini ish bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratishdi. Ushbu video selektor vazifalaridan kelib chiqqan holatda ko'zi ojizlar uchun innovatsion relyefli xaritani yangi avlodini ishlab chiqish startup loyihasi doirasida bugungi kunda 4 nafar talabamiz ish bilan ta'minlangan. Ular doimiy oylik maoshiga, mehnat shartnomalariga ega. Shu bilan birgalikda eng qiziq jihati shundaki, talabalarimiz bu loyiha doirasida o'zlarini qiziqishlari, yangi g'oyalari bilan ishtirok etib kelmoqda. Loyihani kelgusi yillarda ham davom ettirish niyatimiz bor. Bunda masofadan turib boshqariladigan innovatsion relyefli xaritalarni yangi avlodlar ustida ish olib bormoqdamiz. Rahmat ma'lumot uchun. Chindan ham bugungi davr shiddati va ilm fanning yutuqlari bilan hamqadam borishda bu kabi innovatsion loyihalarning ahamiyati katta. Studiya rahmat.